assalomu alaykum hurmatli youtube kuzatuvchilari kanalimiz obunachilari yana bugun zerikarli mavzulardan biri maishiy muammolarimizga qaratamiz o'zi yarka ko'rishga aloqador bo'lib turib nega maishiy maishiy muammolarni ko'taryapti degan savol tug'ilsa maishiy muammolarga e'tibor qaratmasa bo'lmaydigan darajaga kelib qoldi. kechagina kuzatgan narsam oshnao'onlar bilan yig'ilish bo'lish kerak edi kechroq borganim sabab e'tibor bersam endi u yerda begona begona desam qanaqa uzoqroq tanishlar ham bor ekan semiz chaqib yerga tashlashgan darrov yaqin kishimizga murojaat qilib qora paket yo'qmidi shunga desam do'stimiz tezdagina реагировать qildi bu narsaga munosabat bildirib yig'ishtirib deylik qilayotgan ishlariga e'tibor berishdi man o'zim ham ukalarim bo'lsa do'stlarim bo'lsa u joyda yig'ilsak axlat tashlatmaslikka harakat qilaman ko'chaga keyin shu paketda olganmiz narsalar <laughs> o'sha paketni ichiga deb yo'lda baribir urinas chiqadi axlat chelagi yoki axlatxona yo'lda uchrasa o'sha yerga tashlab qo'yamiz bizda nima ketdi bu yerda мусор qilgandan ko'ra tozalab yeb qayerda yeb ichgan bo'lsangiz o'sha yerda iloji boricha tozalab ketish strategiyasi oldin sorilyapti bu yerda bunga bunga nimaga to'xtalyapti man yashaydigan rayonda yashnobod tumanida judayam ko'p shu narsaga ro'para bo'laman yoshlar kechga aylanigani chiqishadi tabiiyki bir pocha semechka oladi kimdir chips oladi kimdir gazli e, ichimliklar oladi salqinlant shularni ichib yurib axlat tashiladigan masofadan uzoqroq ketib qolishadi misol uchun oстаноvkalarda bor urna yoki qanaqadir зdaniyalarni e, eshigini oldida urnalar bo'ladil shu yerga olib borib tashlashga erinib ariqlarga tashishadi yoki o'sha yo'lni o'ziga tashashadi juda ko'p kuzatganim avtobus to'xtash joylarida urnalar bor o'sha urnani ichiga emas shuni yoniga tashishadida o'sha оsтановкаni o'sha deylik avtobus to'xtash joyida hamma yog'i axlat bo'lib ketdi ariqlar to'la savol ko'z ko'radimi ko'radi kalla ishlaydimi ishlaydi o'zini foydasi jazo'r ishlaydi haqqini talab qilishni biladi hozirgi yoshlar tengqurlarimiz baraka topgur hamma narsag yetgan aqlin shuni toza tutishga ham yetsin iltimos bu tanbeh emas bu e'tibor berishinglar uchun gapirilayotgan gap shu narsalarga agar shu narsalarga bizar hozir e'tibor bermasak ertaga bolalarimiz ham e'tibor bermaydi bolalarini bolalari ham e'tibor bermaydi bir, balların, bir vaqtlar buxoriylar davlati temuriylar davlati degan buyuk davlat axlatxonaga aylanib qolmasimi ketishdi juda ko'p kuzatiladigan hodisalar kulgili ko'rinadi mashinalar ketyapti bir mashina o'tdi bir paket narsa bu tomonga uchib o'tdi ikkinchi mashina u uchib o'tdi mashina yo'llarini qaraydigan bo'lsangiz ariqlarida axlatlar albatta qora paketda yoki oq paketda uchgan moshinadan uchgan u yerda пешеходный yo'llar yo'q anaqa nima deydi traуarlar yo'q demoqchiman ko'p joylarda bir xil joylarda hamma lekin axlatga to'lgan savol qayerdan paydo bo'lgan moshinadan uchganda domla man o'zim yashaydigan rayonda domla har xil aylanasiga ketma ketlik qurilgan va shularni orasidagi har besh yuz metrlarda taxminan uzoqi bir bir kilometrga ham bormaydi olti yuz yetti yuz metrdan uzoqligi eng uzog'i axlatxona bor shuni olib borib tashlashga erinib yoq atrofdagi ariqa tashishadi bitta tashiydi ikkita tashiydi uchta bir haftadan keyin <imles> mana bunaqa bo'lib tog' bo'lib yig'ilib ketgan bo'ladi iye deysiz nima ahvol bu manimcha shtrаф endi shtraf o'zi mana bunoq qildiyu shtraflar bunga ham shtraf qilish kerakmi kuchaytirish kerakmi degan savol tug'ilyaptida bir narsadan shtraf kelsa e o'sha deb so'kanmiz a lekin o'sha axlatni sipirayotgan yig'ishtirayotgan e o'sha deb si o'ylab ko'rmaymizmi uchta ayolni misol qilamiz birinchi ayol supuryapti iloyim uyingga bug'doy to'lsin baraka topgur ollohni suygan bandasi bo'lgir yaxshi niyatlar bilan qarg'isham chiroyli qilib qarg'ab ziyon yetmasin shu odamlarga deb supuri ikkinchisi endi jonanchigida har kuni supurib mo kelganda to'laydigan puli ham unaqa balki balandemasdir haligi uyingga kalamush to'lsa xona bo'lsa uying deb uchinchisi man o'tgan ko'chadan sani ayoling qizing bolang opa singling onang ham o'tsin deb duo qilib sipirsa yoqadimi albatta hech qaysisiga yoqmaydi shularni o'ylab ko'riyglik shularni o'ylab obozonlashtirishda ishlaydigan odamlar ham biladi har kuni suparadi taxminan qatlarda yana axlatlar paydo bo'lib qolishini bilishadi har doim supurishadi bir uf bo'lguvdi ko'chada shu ishlayotganlarga kofe olo berishlar bir qo'llashlar bordi negadir pasayib qoldi obodonlashtirish vakillarini hokimiyat tomonidan va insonlar tomonidan ruschasiga qara пощир qilish kerak ya'ni qo'llab quvvatlash kerak o'shanda ular qilayotgan ishiga rozi bo'ladi biza qarg'ish eshitib qolmasligimizga bir muncha sabab bo'ladida shu ham undan tashqari yo atrofimizdagi odamlarga ta'sir o'tkazishni boshlaydik aka ukamiz do'stimiz ayolimiz umuman hammaga bu axlat tashlashni mashtabini hali tushunmayapmiz shekilli axlat agar kategoriyalarga bo'lib tashlaydigan bo'lsak bu bir muncha yengil bo'ladi qayta ishlash jarayoniga agar aralashqilib solaversak bu axlatga joy topolmagandan keyin uni ko'mishni boshlashadida yoki yoqish yoqsa yoqadigan bo'lsa klimatizga o'zbekiston klimatiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladi ko'madigan bo'lsa ham ta'sir qiladi yer osti suvlarimizga yomon ta'sir qiladi baribir o'sha yomg'ir yog'gandan keyin osha xlatxona atrofiga ham yer bu o'z ko'rinishida filtr hisobida o'tadida yerdan o'sha yer osti suvlariga qo'shilib ketadi yog'gan yomg'irlar yoqqan qorda va shunga qo'shimcha tarzda o'sha axlatxonada taksinlar ham chiqishi mumkin suvga aralashib o'sha suvni baribir o'zimiz ichamiz shu tomonlarni o'ylab ko'raylik o'zimizni o'zimiz qiynab qo'ymaylik endi bu videoda ko'p narsa haqida gapirsa bo'lardi mana shu mavzuga aloqadir ko'p narsani gapirsa bo'lardi man bir muncha hozir bir tekst tayyorlamasdan bir deylik programmasiz shundoq to'g'ridan to'g'ri yozyapman kamchiligi bo'lsa uzr so'raymiz videoyimiz yoqsa lake yoqmasa dizlake komentariyalarda fikrlaringizni bildirib qoldiring qilayotgan ishlarimiz bizga ham sizga ham foydali bo'lishi uchun qilyapmiz bu videolarni inshaalloh hammamizni deylik to'g'ri yo'lga boshlashidan umidivormiz sizlar sog'liginglar oila a'zolaringizga va bizga uchun muhim o'zingizni ehtiyot qiling va o'sishda to'xtamaylik bir chaqaloqqa e'tibor beradigan bo'lsangiz go'dak bolaga bolani ko'zi ochiq har doim qarab turadi ota onasiga taqlid qiladi yuzdagi emotsiyalar hech qanaqa be' g'uborsiz da ishlaydi shunaqa. biz ham shu sifatlarni o'zimizna jam qilaylik o'sha bolalikka qaytgandek bo'lib hayotga e, yangi anaqalar bilan shu kamchiliklarni unutmagan holda yangicha hayot tarzida yashaylik o'tib ketdi shu kechagi kunlar bugungi kunimizni o'zgartirish siz bilan mani qo'limda shu videoga ketkazgan vaqtingiz uchun rozi bo'ling sizlar bilan hasan bo'lbizni ehtiyot qiling